holatı sıfatını ko'ramiz. Mana ko'rib turibsiz. Subhanalloh. Endi buni yaxshi bir tomoni, bunga hech qanaqa qum suvi ishlatilmaydi. Hech qanaqa termizolyatsiya, shumizolyatsiya qilinmaydi. Shunchaki gazoblok kafil klei yordamida, plitka klei yordamida yopishtirilgandan keyin yuqqa qilib rotman tortib qo'yiladi. Deyarli uy tayyor. Qozog'istonniki, Ekaton. Qozog'iston Ekaton, Qozog'istonning brendi. Mana 2002 yildan beri faoliyat yuritib kelayotgan katta zavod. Hozirda Angrenda zavod qurilgan, ancha yildan beri faoliyat yuritib kelyapmiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Andijondamiz, azizlar. Sizlarga ko'p bora avtoklanni gazoblok haqida ma'lumot berib o'tganmiz. Yana o'sha videomizni ko'rmaganlar, shu video Yani o'sha videomizni ko'rmaganlar shu haqida ma'lumot berishimizni so'rashgan. Sizlarga haqiqiy avtoklavni gazoblok qanaqa bo'lishi va o'rtacha 60 metrlik fundamentga nech dona gazoblok ketadi, nech pulga tushadi, shu haqida batafsil ma'lumot berib o'tamiz va aynan mana shu avtoklavni ekaton gazobloklarini qayerlarga dastavkalari bor. Videomizni oxirigacha tomosha qilsanglar, ekranda telefon raqamlarini ham qoldiramiz. Bemalol zakaz berib, shunaqa gazobloklardan uy ko'rishingiz mumkin. Qadirdonlar, sizlarga yana Shoyat aka bilan birgalikda ma'lumot berib o'tamiz. Shoyat aka, bu yer 80 metrlik. O'zimiz Andijonda 80 metrlikda Ekaton showroomi. Asosiy ofis. Asosiy ofis bu yer. Sizlar asosan Ekaton gazobloklar bilan shug'ullanasizlar. Shunaqa. Vodiyda dillerimiz. Vodiy diller, ha? Shoyat aka, xolisona bitta savol so'rayman. Oddiy gazoblok bilan avtoklavni gazoblokda nima farqi bor? Avtoklav gazoblogimiz bu asosan mana o'zingizdan xabaringiz bor, ko'p joylarda yuras gazoblog masalasida. Bu ishlab chiqarish emas. Ya'ni zavodda qo'l ishlab chiqarish emas demoqchiman. Zavodda ishlab chiqariladi. 14 soat 200 daraja issiqlikda, yuqori bosimda, parda, bug'da yordamida avtoklavda vakuumda pishib chiqadi. Endi mahalliy ishlab chiqarish gazobloglarimiz bilan ancha farqi bor. Ishlab chiqarish jarayonida texnologiyasi ham qancha katta million dollarlik texnologiyalarni ishlab chiqariladi. Kami 2-3 million dollar ketadi bunaqa zavod texnologiyasiga shunaqa. Endi aka oq deganda mana misol uchun katta binolarga qilib qo'ygan-u, shu gazoblokdan. Oq desa ko'pchilik gipsa blok deb o'ylayapti. Shunaqa. Yoki bo'lmasam buning haligi yoki bo'lmasam gipsdan yoki albastardan qilingan deyapti-da. Endi buni seriyosi o'zini maxsus seriyosi bor. Bu Qozog'istonnikimi yoki Germaniyanikimi? Qozog'istonniki. Ekaton. Qozog'iston Ekaton, Qozog'istonning brendi. Mana 2002 yildan beri faoliyat yuritib kelayotgan katta zavod. Hozirda Angrenda zavod qurilgan. Qancha yildan beri faoliyat yuritib kelyapmiz. 2022 yilgi statistika bo'yicha 200 mingdan ortiq xonadonlar qurilib bo'lgan. Ushbu xonadon aholi yashab kelyapti. Rangiga keladigan bo'lsak, har xil g'ishlarimiz bor, tarkib jihatdan, buni tarkibi bilan, uni tarkibi jihatdan seri g'ishlarimiz bor, kulrang. Uni tarkibi bilan, buni tarkibida farqi bor. Buni tarkibidagi mahsulotlar seriyadiki bilan ancha farq qiladi. Shunaqa. Endi gips blok deganingizga, gips bloklarimizni ham namuna sifatida ko'rsatamiz hozir. Nimaga u nimaga avtoklavni gazoblok hozir mana namuna sifatida ko'rsatib beramiz. Balki videoda boshida ularni ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Endi hisoblab beraylik. O'rtacha 60 metrlik fundamentga nechta gazoblok ketadi yaqinroq ko'rsatasiz? Tushunarli. 60 metrda biz bo'yini o'rtacha 280 qilsak, 168 kvadrat bo'lsa, biz endi 20 kvadratini kolonnaga chiqaramizdi. 4 xona uy solaylik, shunga 4 xona uyingizga o'rtacha 2 uyga, bitta uyga 2 tadan deraza qilaylik. Bitta eshik, bitta deraza. Ha, bitta eshik, bitta deraza qilamiz. Xo'p, buning uchun 3 kvadratdan chiqarsak ham bitta derazamizga 4 ta deraza, 4 ta 100 derazasiga 12 kvadrat chiqib ketadi. I 4 ta eshik. 4 ta eshigimizga 8 kvadrat chiqarib yuborsak, 128 kvadratga qishiradigan bo'lsak, 30 qalinlikda qishursa, 38 kuba atrofida qish ketyapti. Bir kubasi 800 ming so'm. 800 ming so'm. Nech pul bo'ladi endi buni 38 ni? 30 million 700 ming so'm bo'ladi. Dastavkasi bepulmi? Dastavkasi bezplatni bo'ladi. Endi buni yaxshi bir tomoni, bunga hech qanaqa qum suvi ishlatilmaydi. Hech qanaqa termizolyatsiya, shumizolyatsiya qilinmaydi.
Shunchaki gazablokni kafil klay yordamida, plitka klay yordamida yopishtirilgandan keyin yuqqa qilib rotman tortib qo'yiladi. Deyarli uy tayyor. Ha. Bu degani 1 hafta 10 kun ichida 4 xona, 5 xona uy solsangiz bo'laveradi. Keyin aynan mana shu ekaton gazabloklari dunyo standartiga javob beradi. Javob beradi. Ha, masalan, baland bino qursangiz ham bo'ladi, yoki xonadon qursangiz ham bo'ladi, farqi yo'q. Ya'ni go'z standartga ham javob beradi. Davlat obyekti ham qursa bo'ladi. Qurilar, ha. Qurilib kelyapti. Hozir mana Andijonda juda ko'p, Andijon, Namangan, Farg'onada juda ko'p tashkilotlarga, domlarga beryapmiz o'zimiz. Ekat mana o'zingiz ham ko'rayotganingiz kerak, hozir boshqa respublikalarga ham, mana Qirg'iziston, boshqa davlatlarga. Qirg'izistonga ham o'tib ketyapti. Qirg'izistonlarga ham chiqaryapmiz. Keyin bitta statistikani o'qidim ekaton haqida, video qilishdan oldin. Dunyoda eng ko'p tarqagan ekaton ekan va eng ko'p filiali bor. Eng ko'p filiali ham bor. Ko'rdinglar azizlar, sizlarga telefon raqamlarini qoldiraman xudo xolasa, bog'lanib zakaz bersa bo'ladi. Vodiy bo'ylab besplat ham dastavka. Dastavkamiz Kubasi bor. Kelishilgan Kuba asosida vodiy bo'ylab dastavka qilib beramiz besplatli. Eng kami qancha sotasiz? Donalab ham sotasizmi? Donalab ham beramiz. Shu optim narxida beramiz donaga. Agar 250 ta 300 ta razmerda, katta razmerda oladigan bo'lsa, dastavkamiz bepul. Ya'ni 10 kubadan ballat olsa, dastavkamiz bepul. Qarang. Kubaga aytganimizda ko'pchilik baribir donasini so'raydi, sizdan ham so'rasa kerak. Bir kubada misol uchun 800 ming so'm bo'lsa, donaga solsangiz ham 800 ming so'm chiqib kelaveradi. Bir xil. Donaga solsangiz ham, kubaga solsangiz ham narx bir xil chiqib kelaveradi. Baribir sizlar kubadan hisoblab berasiz. Kubadan hisoblab beramiz. Haligi donaga olsam qimmat tushadimi, optimga olsam qanaqa degan savol bo'ldi. Bir xil bizda. Optim olsangiz ham, dona olsangiz ham hammasiga bir xil optim narxida beramiz. Yetkazib berishlaringiz bepulatni. Xudo xolasa chiroyli qilib beramiz. Bir donasi qancha? Shu 30 ming so'm atroflaridan tushadi. Shunaqa. 25 ming, 30 ming, 35 ming, 37 ming atrofida har xil razmerlariga qarab tushadi. Sizlar, faqat Andijonda filial bormi? Bunoq ofis yo boshqa joyda ham bor. Boshqa viloyat vodiyda filiallarimiz bor. Namanganda, Farg'onada filiallarimiz bor. Ha, yaqinroq joydan yetkazib beraverasiz. Sifati bir xil. Sifati bir xil. Ekaton. Yetkazib boradigan, chiqarib beradigan joyimiz hammasi zavoddan Angrenda yetib boradi. Yetmay qolganiga shu vodiydagi ofislar, shoxobchalarimizga yetkazib beramiz. Hozirda qaysi blokdan uy qurgan ma'qul degan savolga javob berib o'tib ketamiz. Bu gipsa blok, bu Toshkent bloki, bu ekaton gazablogi, avtoklavni gazablogi. Ya'ni gipsa blok bilan avtoklavni gazablok rang jihatidan juda ham o'xshagani uchun ko'pchilik adashtirib qo'yapti. Ya'ni katta-katta binolarga qilinganda mana shuni, ya'ni yo'q odamlar aldab sotib yuborganmi? Shunaqa bu holat bo'lgani uchun ko'pchilik gazablok ham sifatsiz degan narsaga borib qopti. Ya'ni avtoklavni gazablok ham. Avtoklavni gazablok agar umuman bilmaydigan odam chiqarmaydigan bo'lsa, agar hammasi zo'r bo'ladi. Va men bilgan gazabloklar ichida, avtoklavni gazablok ichida o'zim hammasini sinovdan o'tkazib ko'rganman. Xolisona fikr aytaman doim. Ekaton hozircha eng zo'ri. Agar bundan ham zo'r chiqsa, albatta uni aytib o'tamiz. Men bilganlar ichida hozircha ekaton nomeradan hisoblanadi. Shoyit aka, qanaqa razmerlari bor aynan ekatonda? Ekatonda agar peregorodkaga ishlataman desa, 10 dan 20 gacha peregorodkamiz bor. 10, 12, 15, 20 gacha. Uyga, devorga ishlatadigan bo'lsa, 20 dan 40 gacha razmerimiz bor. 20, 25, 30, 40 bor. Hamma razmerimiz bor. Ana siz ko'rib turganingiz 20 ga 30, 62 yarim. Keyin yana bitta narsani aytib o'tay. Ekaton gazabloklari 62 yarim bo'ladi. Ha, 60 bo'lmaydi. Ha, 60 bo'lmaydi. Faqat 62 yarim bo'ladi. Shu narsaga alohida e'tibor berib o'tketsin. Haqiqiy ekaton gazablogi 62 yarim santimetr bo'ladi. Tushunarli. Hozir Shoyda ham shu narsani aytib qoldi. Ustiga sakrab chiqib ko'rsatib beray degan edi. Marhamat, mana shunda sinab bersak bo'ladi. Ana 20 ga 30 deb qo'yaylik, bitta. Bittasiga undan ham kichikroqdan qo'yamiz, 15 lik qo'yamiz. Kichkinaroq gazablok. Ha. Qanaqasini bermoqchisiz? Qani? Mana bitta sinaymiz, mana. Ha, mana shu yerdan sakramoqchisiz? Ha, tepadan sakraymiz. Qaysi birini xohlasa sifatini ko'ramiz. Mana, ko'rib turibsiz. Subhanalloh. Ha, bunga ham sakramoqchisiz? Ha. Shuni teskari qo'yib beringni iltimos. Qanaqasiga? Bunaqasiga ham? Ha, ichi ingichkaligiga hozir. Mana shunday ham? Yoki yaqinroq. Yo, yo. As holatda turarsiz, ichi yaqinroq qo'yib bersangiz menga. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Yetadim. Mana natijasini ko'ryapsiz. Qarang. Yozib olib ichi.
Mana shunaqa bo'lish kerak-da, to'g'rimi? Shunaqa. Buni ko'ring-ku. Buni ko'ring. Bu hozir peregorodka ishlatadigan gazoblokimiz. Bu uyga ishlatiladigan gazoblok transmer. Tushunarli.